Hammaga salom, bolalar. Sizlar bilan men bugun Impuls. Sizlarga kattakon rahmat, bolalar, 16 ta подписчик uchun. Ha, anchadan beri video bo'lmagandi. Sabab o'ziga yarasha sabablari bor. Shunga keyin ikkinchi qismi chiqmaydi, bolalar. Sababi, короче, ikkinchi qism olindi. Просто так ikkinchi qismi удалить bo'lib ketdi, bolalar. Mana o'yindamiz, bolalar. Hozir mana inventarimni ko'rsataman. Ana нож, ikkita yashil нож da ukam sotib yuborgan delbasirab mana. Mana shu hozir mening inventarim bo'lib turibdi. Keyin shu yerda oxirigacha eng tepaga qaranglar. 350 ta predmetim bor, bolalar. Hozir 1000 голда почти. Уже kim hisoblab. Yo'q, уже 4 kishi tushirdi malartni. Ibi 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 ibi. 4 kishi tushiribdi bolalar malartni уже. Dunyo bo'yicha. Присоединяться, пригласить в лобби. Bolalar, bu kimni kim desalaring bu? Delbo ukam bor o'sha. Qaranglar-a. Ukam, qaranglar hozir история. Shuncha chaqirdim. Hozir ukam bilan birga bir o'ynaymiz. Tomosha qilasizlar. Ukam sal yig'loq, endi yutqazib berishim aniq. Yutqazib beraman. E bolalar. Ah, kriket, hozir sizlarga bir narsa iltimos qilmoqchi edim-da. Bolalar, hamma yaxshi bilaman, M9 ni juda yaxshi ko'raman. Ana rolik uchun M9 ni sotgandim. Endi M9 ni yana qaytarib sotib olmoqchiman, lekin bu narsalarni sotmasdan. Ya'ni trade orqali shunaqa narsalar. Endi videolarimni ko'pi trade orqali chiqadi. M9 olgandan keyin men sizlarga va'da beraman, mana O'zbekiston bo'yicha agar o'sha to trade'imni tugatib M9 olgunimcha 100 ta подписчик bo'lsa, bolalar, men juda mashhur bitta rubrika bor. Meni qanday o'ldirgan, meni masalan o'ldirishadi, shu skinni sotib olaman-da. Shu rubrikani olaman. Просто 100 ta подписчик bersang kerak, to M9 olgunimcha, bolalar. M9 olgunimcha, bolalar, xo'pmi? Kelishsin, bolalar. Xo'p, bolalar, iltimos lekin sizlardan. Ye? M9 gacha yig'aman. O'zimni eski M9. Meni eng yaxshi ko'rgan pichog'im bu o'zi M9 Dragon Glass bilan Dual Dagger Harmony bor. Ana shu, lekin ularga pulim yetmagani uchun ularni olmayapman. Shuning uchun M9 Dark Shield menga yoqadi. Mana aytaman, yo просто ani bo'lgan uchun, menda oldin bo'lgan uchun o'zi seriyasini aytaman. M9larni yaxshi ko'raman. Iye bolalar, ko'rdilarmi? Кривая рукini. Iye! Qachon keldi? Просто bolalar, ana ukam, men bot mayli, ukam 5 yosh atiga просто o'zim atini o'tkazib beraman. Teng olib ket, teng olib ketaman. Teng olib ketaman, bolalar. Bu degan u 1 bo'lsa, men ham 1 bo'laman. Xo'sh, hozir o'ldirishim mumkin. Bular просто unga прицел bor, uniki игровой telefon. Просто так uniki игровой telefon bor, shuni tushunarsizlar. Uzoqdan bemalol без прицел ura oladi. Kichkina прицелchalar bor, mana anaqa. Hozir nojimga turgandek. Avanda yo'q. Unda bor. Yoqib berganman o'shani, osonroq bo'lsin. Shuning uchun без прицелga kilometrdan bemalol urib oladi. Qanday? Iye? Trolling ko'rgan kelimni. Bu menda, bolalar. Ey, mana uni, ana oltin 5 seriesda oddiysini olibman. Nima qilib bunaqa past grafikda o'ynayapmiz, bolalar, ha? Средний o'ynaylik tushunsam. Ukamga игровой telefon bo'lgani bilan 90 FPS ochib beraman. Tasavvur qiling, 90. Hammani orzusi. Hozir yo bomba qo'yishki, bomba qo'yish nimaga o'rgatdilar? Unga bomba qo'yish bilan bomba yechishni o'rgatganman aytgancha, bolalar. Aimbotga olish kerak. Ko'rdinglarmi? Oyoqchasiga tegizdik. Buni mana qilsak, o'ladi. Yo'q, o'lmadi. Ko'rdinglarmi? Kilometrdan 5 прицел bemalol urdi. Hozir yana o'ldirsam bo'lardi. Просто ataylab qochdim. Aytgandek, bir xil olib ketaman. Birdamda. Shu bir xil. Bo'ldi, yangi yil kunigacha 100 ta bo'lsa, stream ochaman. Kechasi bilan stream qilib chiqamiz. Ko'rib turganlaridek 3 1 fleshkim ko'p yetkazib yubordim. Ha, o'zi bunday flash qo'yish kerak, men smoke otaman. Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Yig'layapti anaqa bolalar, sizlarga eshitilmayapti, anaqa baqiryapti. Bemalol bolalar. Bolalar, men qaranglar nima o'rganganimni ko'rsam, uxlashga yomon ko'p o'xshayapti. To'g'ri, ba'zilar o'xshamayapti, lekin yomon ko'p o'xshayapti ko'pincha. Zo'r narsa, yomon ko'p anaqa qilyapman. Ishlatyapman. O'xshamadi. Hozir yana qilib ko'ramiz. Bolalar, men haqiqiy ismimni aytsaman, mayli 20 16 ta bo'ldik. 100 taga deganman-da, hammanglar. Aytaman hozir bo'ldi 2 minut. Короче, endi aytaman, meni ismim Azizbek. Azizbek ismim. Men Standoff'da 5-sezonni boshidan beri o'ynab kelaman. Ko'rling bo'l. Bo'ldi. Xayr. Ko'rdilaringmi bolalar? Keyin bolalar, ismim Aziz, qayerdanligimni aytmayman. Yo'q, hozir aytsam hech kim hech qaysini kelmaysizlar endi. Kim biladi, men ham hali mashhur bo'lib ketsam. Do'stlar kelishar u yerga. Shuning uchun qaysi viloyatdanligimni aytishim mumkin. Surxondaryo viloyatidanman. Ko'p kishi o'ylasa kerak Termiz deb, lekin Termiz emas. Aytaman, Termiz emas. Meni hisobga olaman bola, даже kesishim bosilmadi. Mayli, imkon beramiz. Bolaga 3-3, 3-4 bo'ladi. Kella bir marta yig'latib yutayinchi. Серьезно aytaman. Setim qanday bolalar? Bolalar, yana bir narsa. Keyingi yil turnirga nima deysizlar? Ya bu yil ham bo'lishi mumkin, agar xohlasalaring bu yil. Ko'rdim. Ay, tegiz olmam. O'sha lekin qaysi sakrab o'tish qildim. To'g'ri, boshqacha sakralar, lekin. Standoff, standoff, shedevr standoff. Yaxshi bolalar, yaxshi. Bolalar, o'zim o'ylab topgan rasketni ko'rsataymi sizlarga? Hozir ko'rsataman, bolalar. Ko'p kishi biladi. Men o'zim o'ylab topdim. Xoh ishoninglar, butun dunyodan qidirib ko'rsanglar ham topolmaysizlar. Bitta Telegram kanalga o'zim chiqargandim buni. Ishoninglar, o'zim topgandimda. Mana shu расскид, qaranglar. Ko'p kishi подстать qiladi, bilasizlar-a? Ana shu yerdan 1 2 3 4. Ana uni ham hisob ko'rasizlar. 1 2 3 4. Mana shu to'rtga turasizlar, o'tirasizlar. Mana shu yerga polislarda qo'yib turib otasizlar. Endi yuringlar, ko'ramiz. Eshitdinglarmi? Qaranglar, qayerga tushadi. Ko'rdingizmi? O'zim o'ylab topdim mana shu narsani. Подстать dagi ikkita odam ham o'lib ketadi, bolalar. 3000% garantiya beraman, o'xshaydi. Lekin подстать qilishayotganini aniq aytib berishlaring kerak. Birinchi o'ylab topgan раскид im hali buni. Mayli, yetkazib beramizmi? Yetkazib beramiz, давай, ketdi. Iye! Endi yetkazib beramiz deyotganim уже o'ldirdi. Ukam что-то aytyapsizlar, nimaga бесприцел uryapti deyishlaring mumkin, просто aytganimdek. Unga прицел bor, u игровой telefonda o'ynaydi. Bolalar, hammaga xayr. Sizlar bilan men Impuls bo'ldim. Obuna, like. Sizlardan iltimos, yani harakat qilaman sizlarga video topib, vaqt topib sizlarga video qilishga harakat qilaman. Ha, aytgancha, bolalar. Sizlarga bir prizm bor. Короче, turnir o'tkazaman. Qachon участник lar 8 ta bo'lsa. Ha, 8 ta. Nimaga deyishlaring mumkin? Yutganga, bolalar. Oh, AWM Dragon ham oshibdi. Yutganga AWM Dragon beramiz, bolalar. Sen gapni tushunmaysanmi? Jim dedim. Sen qatnashmaysan unga, turnirga. Yutar seni ko'p odamlar. Jim, jim, gapirmay tur. Imron, sen 8 ta odam edi, 7 taga tushadi. Nimaga tushishlar mumkin? Mana ukam bo'lsa yig'lab turib olib, men ham o'ynayman deyapti. Bitta место ajratamiz, yutishlaring aniq, lekin baribir bir qaraymiz. AWM Dragon yoki, qaranglar, yoki undan ham zo'r narsa Galda, 50 Galda. Qaysi biri? AWM Dragon yoki 50 Galda tanlanglar. Shunga qarab aniq qilamizda, bolalar. Yutuqqa, u yutgan odamni bolalar tushundilaring ham. Просто obuna, like, keyin kommentariyaga 7 ta odamni IDsi. Shu 7 ta odam yoki meni личка mga yozadi. Men turnirga qatnashmoqchiman deb. Mana IDim. Hozir mana IDim, bolalar. Ana hozir mana olib turay. Mana IDim. Bosinglar. Kelishdikmi? Kelishdik, bo'ldi. Xayr, xayr.